Hop, keyingi savol. 13 3 6 butil atsetat va propil propionatdan iborat aralashmani gidroliz qilish uchun 250 gram 4% natriy gidroksid eritmasi sarflandi. Boshlang'ich aralashma massasini aniqlang deb savol berildi. Bu yerda murakkab efirlar butil atsetat deyapti. Demak, sirka kislotasi butil efiri S489. Bu yerda jami moddani molar massasini hisoblab ko'rsak, hop, uglerodli 6 ta bo'ldi. 6 ni 14 ga ko'paytirib, 32 ni qo'shib qo'ysak, 116 chiqadi. Keyingisi propil propionat. Demak, S2H5COO S3 hop, H7. Bu modda tarkibida ham jami 6 ta uglerod bor. Buni ham MR qiymati 116 bo'ladi. Demak, bu moddalar bir-biriga nisbatan o'zaro izomer hisoblanganligi uchun biz buni umumiy bitta modda deb qabul qilsak bo'ladi. Demak, bizda R, COO, R 1 deylik. Qo'shvamiz natriy gidroksidni. Natijada bizda hosil bo'ladi R, COO, natriy plus R 1 OH. Murakkab efirlarni ishqoriy gidrolizi xuddi shundoq ifodalanadi. Bizda 250 gram 4% degan ekan, 250 ni ko'paytiramiz 0.04 ga va bo'lamiz 40 ga. Xo'p, bu to'g'ri keladi, adashmasam 0.25 mol. Natriy OH. Endi bu natriy OH modda miqdorini murakkab efirlarga olib o'tsak, ularga ham 0.25 bo'lib o'tadi. Endi 0.25 ni dastlabki murakkab efirlarning molar massasi bo'lgan 116 ga ko'paytirib qo'ysak, javobimiz kelib chiqadi. 29 gram. So'z bilan yozaman, murakkab efir. Javobimiz shu.